2022 yil 16 aprel kuni o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi xorijiy investorlar kengashi bo'lib o'tdi mazkur kengashda prezidentimiz tomonidan bank moliya tizimidagi islohotlarni chuqurlashtirish masalasi alohida yo'nalish sifatida ko'rsatib o'tildi shuni ta'kidlashimiz lozim bo'ladiki bank moliya tizimi bevosita iqtisodiyotni moliyalashtirishda o'zining muhim ahamiyatiga ega bu jarayonda iqtisodiyotni moliyalashtirishning alohida modellaridan kelib chiqqan holda bank modeli o'ziga xos ustuvorliklarga ega ekanligini ham ta'kidlashimiz lozim shu o'rinda mazkur yig'ilishda zamonaviy iqtisodiyotning o'ziga xos drayveri sifatida aynan xususiy biznes ham ta'kidlab o'tildi xususiy biznesning drayverligi shunda namoyon bo'ladiki u aynan demak innovatsiyaga yo'naltirilganligi innovatsion rivojlanish yo'lini tanlaganligi gələ gə, bois ham bu jarayonda xususiy biznes aynan iqtisodiyotda drayver sifatida qayd etilganligini ta'kidlashimiz lozim aynan xususiy biznesning innovatsion rivojlanishini ta'minlash uchun esa mamlakatimizda bevosita ularni moliyaviy qo'llab quvvatlash nuqtai nazaridan bank tomonidan sog'lom raqobat muhiti asosida rang barang xizmatlarni taklif qilishi lozim bo'ladi rang barang xizmatlar aynan iqtisodiyotni moliyalashtirish nuqtai nazaridan o'zaro raqobatga asoslangan holatda yo'naltirilishi bu jarayonda arzon kapital jalb qilishga ham xizmat qiladi bu jarayonda bank tizimi bilan islohotlar haqida to'xtaladigan bo'lsak bugungi kunda iqtisodiyotimizda davlat ishtiroki yuqoriligi kuzatilayotgan bir vaqtda bank tizimida ham keskin yuqoriligi bu fakt lekin boshqa tomondan davlat bu har doim ham samarali investor hisoblanmaydi birgina raqamlarga keladigan bo'lsak ikki ming yigirma ikkinchi yil to'qqiz oy yakunlari bo'yicha tijorat banklarining kapitali oltmish trilliondan oshgan lekin ularning xususiy kapital rentabelligi esa bor yo'g'i olti yarim foiz atrofida ekanligi bu holatni yanada xullas yaqqol namoyon qiladi aynan shunday sharoitda ya'ni davlat ishtirokidagi tijorat banklarining xususiy kapital rentabelligi olti yarim foizni tashkil ayotgan bir vaqtda xususiy banklarimizdagi bu ko'rsatkich yigirma foizdan yuqori bundan yaqqol namoyon bo'lyaptiki davlatning aynan bank tizimidagi tijorat banklardagi ishtiroki yuqori darajada samara keltirmayapti bunday sharoitda aynan banklardagi davlat ulushini xususiylashtirib borish masalasi kun tartibiga chiqadi xususiylashtirib borish nuqtai nazaridan esa xalqaro moliya institutlari bilan ham faol hamkorlik amalga oshirib kelnmoqda bu jarayonda aynan xususiylashtirishni samarali tashkil etish nuqtai nazaridan yana bir jihatga alohida ta'kidlashimiz lozimki davlat egaligidagi aksiya paketlarini ommaviy sotdolarga chiqarish orqali xususiylashtirish o'ylaymizki samarali ahamiyat kasb etadi ya'ni tijorat banklari investitsion jozibador bo'lishi kerak investitsion jozibadorlik esa bir kunlik vazifa va bir kunda erishiladigan natija emas buning uchun aynan davlat ishtirokidagi itorat banklarimiz ham nolikvid aktivlardan daromad keltirmaydigan aktivlardan tezroq xalos bo'lishga intilish lozim chunki bugungi kun iqtisodiyoti bugungi kun global iqtisodiyot raqamli iqtisodiyot sari intilyapti raqamli iqtisodiyot sharoitida esa raqamli platformalar orqali iqtisodiyotni tashkil etishga alohida e'tibor qaratilyapti bu jarayondan bank tizimi ham mustasno emas ya'ni raqamli bank amaliyotlari faol rivojlanayotgan bir sharoitda mamlakatimizdagi iqtiyorat banklari tomonidan ham raqamli transformatsiyalarga demaki kuchli e'tibor qaratgan holatda bu jarayonni demak faollashtirish tarab etiladi aynan shunday sharoitda mamlakatimizdagi banklar ham global raqobatdoshlikka intilishi mumkin ikkinchi tomondan operatsion xarajatlarni qisqartirish orqali yuqori daromadlikka erishish mumkin aynan yuqori daromadlikka erishgan holatda esa siyot banklari tomonidan muntazam dividendlarga e'tibor qaratish orqali investitsion yozuvlarni oshirish istiqbolda bevosita ularning demak xususiylashtirish jarayonlarining ham jadallashuvga xizmat qiladi xususiylashtirish jarayonlarining jadallashuvi esa bu jarayonda aynan xususiy banklar bilan va xorijiy banklar bilan faol raqobatga kirishadi shu o'rinda ta'kidlashimiz kerakki bu jarayonga xorijiy investorlarni ham faol jalb qilish alohida ahamiyat kasb etadi chunki xorijiy investorlar tomonidan bank tizimidagi faollik ta'minlanishi bank tizimida ham yangi innovatsiyalarning kirib kelishiga xizmat qilishini ta'kidlashimiz lozim bo'ladi aynan xorijiy investorlar kengashida bank moliya tiziminidagi islohotlarni chuqurlashtirish nuqtai nazaridan sohadagi raqobati qo'llab quvvatlash bank tizimiga xorijiy investorlarni faol jalb qilishga qo'shimcha ravishda samarali fond bozorlarini shakllantirish vazifasi ham qo'yilganligini ta'kidlashimiz lozim samarali fond bozorini shakllantirish iqtisodiyotga nima beradi bu jarayonda shuni ta'kidlash kerakki jahon iqtisodiyotida iqtisodiyotni bank kreditlari orqali moliyalashtirish hamda fond bozori orqali moliyalashtirish o'zaro hamohang tarzda amalga oshiriladi chunki fond bozori va banklarning iqtisodiyotini moliyalashtirishdagi ishtiroki bu jarayonda o'zaro raqobatni ta'minlaydi o'zaro raqobatda esa aynan sohalarning ham bank sohasining ham fond fond bozori sohasining iqtisodiyotda ustuvorlikka ega bo'lishga intilinadi ikkinchi tomondan ta'kidlanadigan jihat tijorat banklarining o'zlari ham aksiyalar jamiyati hisoblanganligi uchun ham samarali bon fond bozorlarining shakllanishi o'z navbatida tijorat banklarining nimaki faolligiga ham xizmat qilishini ta'kidlashimiz lozim aynan davlat aksiya paketlarini xususiylashtirish amaliyotlari nuqtai nazaridan ikkita jihatga e'tibor qaratgan bo'lardim birinchidan davlat ishtirokidagi ma'lum bir yuqori retabili mas'uliyati jamiyatlarni aksaror jamiyatlarga aylantirish va ulardagi demak davlat aksiya paketlarini keng aholi doirasiga bitta aksiya bitta lot prinsipi doirasida taklif qilish maqsadiga muvofiq deb hisoblayman chunki bu jarayonda aynan yuqori chegarani belgilab qo'yish orqali bitta aksiya bitta lot prinsipi asosida davlat aksiya paketlarini xususiylashtirish istiqbolda aholining ham keng doirada aksiadorlik amaliyotlari bilan shug'ullanishga imkon beradi yana bir jihatni ta'kidlab o'tish kerakki aynan samarali fond bozorini shakllantirish nuqtai nazaridan milliy va xorijiy investorlar faolligini oshirish nuqtai nazard ayrim fikrlarimiz ham bor jumladan bugungi kun amaliyotida xorijiy investor o'zining mamlakatidan chiqmay çıkmay, chiqmagan holatda aynan raqamli platformalar orqali xorijiy fond bozorlarida ro'yxatdan o'tish va shu orqali xorijiy fond bozorlari orqali biznes subyektlari aksiyalarini sotib olish orqali to'g'ridan to'g'ri investitsiya kiritishlari mumkin aynan bu jarayonda fond bozorlari bugungi kunda jahon miqyosida to'g'ridan to'g'ri invesitsiyar jalb qilishda o'ziga xos bir maydon sifatida ham namoyon bo'lyapti o'zbekiston amaliyotida fond birjasi orqali fond birjasida broker savdolarni amalga oshirish uchun yoki aksiyalarni sotib olish uchun masofadan turib brokerlik hisob raqamlari ochish va shu orqali xorijiy mamlakatdagi jumladan o'zbekistondagi fond birjalari orqali savdo qilish imkoniyati judayam xullas chegaralangan bu borada demak xizmatlar hali demak taklif etilayotgani yo'q aynan bu jarayonda masofadan turib hisob raqamlar ochish masala fond birjasida demak brokerlik hisob raqamlari ochish masalasini yo'lga qo'yilishi istiqbolda aynan demak parallel ravishda investitsion jozbalar oshirilayotgan bir vaqtda xorijiy investorlarning demak mamlakatga kelmasdan turib ham bevosita ochiq ma'lumotlar asosida tahlil qilgan holatda investitsiya kirish imkoniyatlarini yanada oshirishini ta'kidlashimiz lozim shuningdek bu jarayonda alohida ta'kidlanadigan jihat oxirgi yillarda jahondagi tendensiya ko'rsatyaptiki xalqaro fond bozorlarida yuzlab moliyaviy instrumentlar fond bozori instrumentlari qo'llanilyapti aynan xalqaro investorlar kengashida yana bir jihat ta'kidlab o'tildi o'zbekistonda demak yashil iqtisodiyotni rivojlantirish masalasi bu borada xalqaro amaliyotlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak allaqachon demak ham davlat tomonidan ham korporativ <laughs> emitentlar <laughs> tomonidan muomalaga chiqariladigan yashil obligatsiyalar <laughs> orqali yashil loyialarni moliyalashtirish amaliyotlariga ham alohida e'tibor qartilayotganiga guvoh bo'lishimiz mumkin aynan o'zbekistonda ham yashil iqtisodiyot nuqtai nazaridan ma'lum bir loyihalarni amalga oshirayotganini qo'llab quvvatlashimiz lozim jumladan qoraqalpog'iston respublikasi beruniy tumanida amalga oshirilayotgan saudiya arabistonining akfa poer kompaniyasi tomonidan amalga oshirilayotgan quyosh elektr stansiyasini ishga tushirish bilan bog'liq loyihani shu o'rinda alohida qayd etishimiz lozim bu aynan quyosh elektr stansiyasi orqali loyihaning amalga oshirilishi istiqbolda demak yashil energiyaga ega bo'lish imkonini beradi boshqa tomondan sanoat qurilish bank xalq bank qishloq qurilish banki kabi qator banklarimiz tomonidan aholining nima quyosh panellari sotib olishini qo'llab quvvatlash maqsadida yashil kreditlar taqdim etilayotganligi alohida amaliyot sifatida nima qayd etishimiz lozim bo'ladi bunga qo'shimcha ravishda aynan o'zbekistonda yashil iqtisodiyotga o'tish nuqtai nazaridan faol siyosat amalga oshirilayotgan bir vaqtda ham davlat ham korporativlar tomonidan istiqbolda yashil obligatsiyalarning ham muomalga chiqarilishi bevosita demak ham iqtisodiyotda infratuzilma bilan bog'liq ham iqlim o'zgarishi bilan bog'liq muhim loyihalar amalga oshishiga imkon bersa ikkinchi tomondan fond bozorida ham yangi instrumentlar paydo bo'lishiga xizmat qilishini ta'kidlashimiz lozim